Hammaga assalomu alaykum. Bugun 27-aprel 2025-yil. Xudo xohlasa, mana uzum ko'chatlarimiz hammasi go'zal narx, go'zal bo'lib qolgan. Tugatishga mana narxlarimiz mana 25 ming, 30 ming, undan balandroq ham sotilgan narx-navolar. Mana endi Xudo xohlasa qancha qilib beramiz? 20 ming so'mdan ko'proq oladiganga mana shu ko'chatlar o'ta go'zal. Ommalar o'ta haligi katta vahima emas. Mana bunaqasi ham bor, 5 sm, 10 sm. Endi chiqar ekan bunaqalarimiz ham bor. Xo'p, ko'chatlarga 100% garantiya. 20 ming so'mdan bitta Avatar, Manikir Finger 40 ming, 45 ming sotilgan Karnivalimiz ham bor. Narxlarini hammasini bir xil qildik. Xudo xohlasa, agar оптом ko'proq olaman deganga yana telefon qilsalang, bundan ham tushib beramiz. Bunaqa narx endi kamdan kam bo'ladi. Qolgani telefonda Xudo xohlasa nimangizga qarab, nechta olishingizga qarab chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bugungi sana o'sha 27-aprel 2025-yil sanasida olyapmiz. Agar ulgurmaganlar bo'lsa, keyinroq bu videoni ko'rayotganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysalaring, kuzda yana arzon narxlarda chiqarib beramiz. Chunki buni qalamchalari o'zi ham mana arzon narxga kelmagan. Mana Lamborghini'miz bor, Avji sal pastroq o'sha. Agar ko'karishi 100% ular ham endi chiqaryapti. Buni video qilib tashlab beryapmiz klientlarimizga, ma'qul deganlariga, mana Navoiyga jo'natdik kecha. Ma'qul deganlarga yana chiqarib beraveramiz. Hozir narxni bugun arzonlatganimiz sababi, chunki boshqa ko'chatlar ham bor. Endi mana dehqonchilik dalaga olib chiqadigan boshqa ko'chatlarimiz bor. Yakunlashimiz kerak tez-tez. Bunga ham hali 4 ta, 10 ta, 20 ta bo'lib vaqtimiz ketyapti. Shuning uchun mana 1000 taga yaqin hammasi bir 300-400 ta Avatar, 200-300 ta Manikir, 50 ta 100 tadan boshqa sortlarimiz bor. Ketmon sopi bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa narxlarini мощный qilib beramiz. 20 ming so'mdan yana kami bor. Ag'a telefonda olishingizga qarab kami ham unaqa ozgina emas. Чёткий narxda kelishtirib beramiz. Ya'ni telefonda so'rab qo'yganlarga mana xandon pista 15 ming so'mdan xandon pistalarimiz bor. Xudo xohlasa kimi yeri suvsizroq joylar bo'ladigan bo'lsa, mana xandon pistalarimiz ham 15 ming so'mdan o'sha Eronda Akbari degan sorti mana o'zi ko'p mevachilikda hozir Erondan yangi sortlar kelyapti. Shu xandon pistada ham Akbari degan sorti bu tez hosilga kiradi. Bu 10 yil, 15 yil kutmaysiz. 5 yil, 7 yilda Xudo xohlasa hosilga kirib mevasini beradi. Faqat eng kamida buni 10 tadan oshiq olishingiz kerak, chunki ichida erkak urg'ochisi bo'ladi, bir-birini changlatadi. Agar 20 tadan oladigan bo'lsangiz, o'sha maqsadga muvofiq bo'ladi. Buni nimani ham qilib beraveramiz. Uzum ko'chatlarimiz mana alohida-alohida keng-keng qilib qo'yib qo'yilgan tanasi pishish uchun. Xudo xohlasa mana bu tarafda ham uzumlarni bir qator ko'rsatib keling mana. Bu yerda Manikir Fingerimiz. Mana bu yerda Avatarlarimiz. Avatarlar вообще dahshat turibdi ana. O'ta go'zal. Ko'chatlarimizni asosiysi. Ko'mini qarang, kichkina tuvayda emas. To'la biogumusga kelgan, mana qattiq loyi bilan turibdi. Xudo xohlasa 100% garantiyasi bilan qilib beramiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa arzon narxlarda Agrozamin kanalida kuzatib borasizlar.